Boyjon, keling qani. Assalomu alaykum. Siz yaxshi tandir ekkadilar siz aynan подарка ga tandir. Yo'q, qarang. Nechik? Keling, endi xalaqit olsam endi. Keling, o'sha yerga keling siz bana. Salomat bo'laysiz. Size Yangarık'ta inan Merdan size tandır ek geldi. Ha, gelivering, keling, keling. Bir ek keling. Keling. Nechiksiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Hoydingmi? Kabul. Murodingiz hosil. Hoydingmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ine, size tandır ek keldilar. Подарка, havo, endi xudo xolasa bir yoki joy olamiz qo'hi. Ha, shu vaqtda rost shu og'amlar ham chorsakdan bir somsa pishirib berasiz. Nechik? Rahmat. Salomat bo'lasiz. Uzoq bo'lsin, iloyim. Ko'kayman. Havo, Güzelben. iloyim. Qarang, chiroyli tandir ichida anavi o'zini rapidalari, setkalari rost olsin yoki qo'y go'shtini bir indiramiz qo'hi. Havo. Ichida tandirlari hamma o'zi bor buni. Amin. Yine Maydalar. sho'rini ham surtib ajoyib etib pishirib qo'ydilar. To'g'ri, yengam kelsa, shu somsani yapib berar edilar. Amin. Havo, non ham xudo xolasa. Bir duo berasiz shu og'am yana Yangiariqdan kelib turibdilar siz uchun. Rahmat. Amada kuvveti. Havo, ayting. Rahmanirrahim. Amada ağamda temelde nerede orada ve manyağı böyle yaş güne böyle şu ağamlara bakıp yine ben pilete bakıp tapınana soğuk sabahta oturtmak Mehmet'i hemen sokağına olmasa böyle tapınana bakıp tapınana soğuk sabahına böyle olmasa böyle hemen olmasa kabul. Iloyim, aytganingiz kelsin. Obunachilar, assalomu alaykum. Qadrdonlar, bormisizlar, musofirdagilar, u yondagilar. Yangiariqdan Mardonbek ham telefon berdilar. Ya'ni bir biz yana bir aylansangiz, bir tandirni ko'rsangiz, xudo xolasa, shu oilaga, shu boyjanoma nasib etsa bir tandir ihson etsak edim, niyatim bor edi dedilar. Alloh rozi bo'lsin. Bugun akkaldilar, haqiqatdan ham niyat etganlarni shu Yangiariqdan sho'ra o'zimizga Drujbaga 02 ni arkasına kelib turibmiz bugun. Ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Biza Instagramda boyjanamiz uchun harakat qilib turibmiz, uyab beramiz deb qo'ldan kelgancha 90 million, undan tashqari yana 100 dollar ham yig'ildi. Yana 91 milliondan o'tdi bizlar ihsonimiz, nasib etsa. Bemalol sizlar ham xayriya ihsonlaringiz bo'lsa, karta raqamlari bor. Hali xudo xolasa harakat etamiz, qo'ldan kelgancha. Yine iki gidelim pustine. Yana tashladilar. Ha. Hisob, Alloh rozi bo'lsin. Qadrdonlar, shu videorolikni tarqatib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, nasib etsa, hali niyatlarimiz ko'p. Endi Mardonjon ama yuzlanamiz, agar sizlar ham shunday tandir kerak bo'ladi bo'lsa, Mardonjon bir kuning bor edi. Endi baribir mana ikkaldik kudan ko'pchilik qiziqadi baribir bu tandirlaringizga, razmerlarini, usuna busuna ne gap bo'ladi dastlabkilari bir shuni siz bir uyingizga borib bir ko'rsatsak, ne deysiz? Bo'ldi, uyga borib ko'rsatamiz Yangiariqqa. Xudo xohlasa. Bo'ldi, uni ham ko'rib borasizlar, Boyjon. Salomat bo'lasizlar. To'xtanma xudo xohlasa. Aman amada. To'xtanma. Siz duo berib o'tirsangiz bo'ldi, men to'xtanman. Amada amada netip oynamada ayıp millet koyup geldim oynamada geldim kuvanıp kuvanıp nerede kuvanıp apa ben nerede kuvanıp apa ben oynamada ayıp kuvanıp böyle. Iloyim, rahmat. Rahmat, ina. Ko'rib boraylik, biz endi hozir Mardonbek ham bilan bir qo'ldan kelsa kimdir qiziqi, baribir qiziqadi Alloh topiladi. Tandirlari bir ma'lumotini aytib o'tamiz sizlarga. Manzilga endi kelib oldik. Aha. Ina ishi meni uyim. Ha. Bu yerga kelib o'tirishlari shart emas. Bir telefon ursalar bo'ldi. O'zlarimiz tandirni yetirib beramiz. Dastlab ketib beraverasiz. Dastlab xudo ketib xohlasa. beraveramiz. Endi ko'pchilik ayollar qaranglar, hozir baribir aytganimdek niyat etib qo'ydilar уже tandiri. Bugun olmasa ertaga oladi, ertaga olmasa bir yildan keyin oladi, lekin Mardon ustani xudo xolasa yoddan chiqarmaysizlar, nasib etsa. Bu inson buni ishlaridan tayyorlab ajoyib etib, xudo xohlasang, Hava. sho'rlardan urib berasiz. Sho'rlardan urib tayyor etib qo'yibmiz tandırlarimizni. Oqar turamanda falon kulta odun yo'qotish shart emas. Yo'q, bunday deb olib borgandan keyin 2 kulta qo'chapoya yakiladi. Qatin yapıp yeyilaveradi. Tushunarli. Buni ichine faqat non emas. Non emas. Somsadan 80 somsa nondan 12 non sig'adigan tandırlarimiz yani. Bunga bir qo'y bossa bo'ladi axir. Bir qo'y ham sig'adi ava. Ichine tandir etib ajoyib etib qo'ysa oladi. Tamam. Xudo xohlasa. Shuning ma'lumotlari hozir qo'ldan kelgancha bir razmerlarni tushuntirib beraylik. Siz aytgandek bir telefonda ishlar bitadi, ya'ni o'zlari ham buyana kelib o'tirmaydi. Hozir доставка nelardan ketib turibdi? Доставка hozir Xorazm, Qoraqalpog'iston bo'ylab o'zlarimiz yetirib beramiz. Viloyatlara shu mashinalarimiz bor, o'zlari yetirib beradi. Ha, tushunarli. Agar Xorazm, Qoraqalpoq bo'lsa, доставка расход bo'ladimi? Xorazm, Qoraqalpoq bo'lsam, yo'q, бесплатный o'zlarimiz yetirib beramiz Xorazm, Qoraqalpoq. Ne, доставка расход Yo'q, bo'lmaydi. Доставка расход bo'lmaydi. Viloyatlara bo'lsa bir где bir kelishtirib, нормальный bahada qo'yib beramiz. Viloyatlarga bo'lsa. Ava, viloyatlarga. Xudo xohlasa. Man ziyoratga ketganda Samarqanddan kimdir aytdi o'xshaydi. Samarqanddan oldiribdilar sizga. Ava, Samarqanddan bir biznesmen akamiz telefonni Mardonbek uka, shuningdek tandir kerak. Bir ishini tandir chiqarib bilasanmi? Ava, aytdim. Boshlab показа 3 tandir jo'natdim. Endi xudo xohlasa izlarni ko'paytirib yana Samarqandda yana yuryapmiz. Bu kafemi, restoran bo'lacakmi? Ne olur? O'zi u magazin, na stroy magazinmi? Aha. Shuna o'zi bir tandir bilan shug'ullanib, bir tandir sotib ko'raman. Tandir sotib ko'radilar. Ava, mendan оптом bahada agar biznesmen akalarimiz ko'rib turgan bo'lsa, ular ham оптом narxda berib beraveraman. Shunda hali ishlashaman deganlar bo'lsam taklif etamiz ekan unda. Ava, ishlashaman deganlar bo'lsa оптом narxda beramiz. Tushundim, bo'ldi. Hozir bu yerda eng kichkinasi necha razmerdan necha razmerdan bor kattasi? Tandırlarimiz bunda 45lik razmerda ta 90lik qadar hozir tayyor bor. Tayyor bu. Ava, agar yo'q, menga yana kattaroqi kerak, men novvoyxonam shuna kattaroqi kerak desa, undan kattasini ham ishlab beramiz. Tushundim. Bu hozir 45lik dedingizmi? Ava, 45lik razmer. Bunga necha dona non sig'adi? Buna endi cho'rakdan 5 cho'rak sig'adi. 5 cho'rak sig'adi. Nondan, ava, non yapilmaydi, somsaga lekin somsaga 50 somsa sig'adi. 50 somsa bosib beraveradi. Ava. Bu ishlar ham o'zi ichida bilan shu ishlari. Ava, ishi набор lari ichida bo'ladi. Buni necha so'm berasiz shuni? Buni o'zini 1 milliona beraman. Yo'q, arzonladingiz-ku yana. 1 1 so'm berasiz shuni. Ava, 1 milliona beraman. Hisob. Ina obunachilar. Endi bir nechalik tandir? Bular 65lik tandir bo'ladi. 65lik. 65lik tandir. Ichine nondan bir urgan vaqti 5 non 6 non sig'adi. Bir akartirgan vaqti 12 non chiqaradi. Ha, bir oqat 12 non. Ava, nonina qarab bir o'rtacha non bo'lsa Tushunarli. 12 non chiqaradi. Somsadan Somsadan bemalol 80-90 somsa sig'adi. Somsasina qarab, agar kichkinaroq bo'ladigan bo'lsa 100 ham sig'averadi. Misol, bular shu ikkisi razmeri bir xil. Ava, bir bo'ladi. Endi bundan keyin kattasini nechallik? Bunda 70liklar bor. 70liklar. Bo'lang. Ava. Bular Xudo xohlasa yana yangilik kiritdik. Buna yana trenddagi xameleon mazakalar bosib boshladi. Xameleon deydi buni. Ava, O'zgaruvchan xameleon. endi bu. Quyoshga chiqarsangiz do'nib turadi-da bu narsa. Ibani qaraydi hozir, bu yon tarafda уже qizg'ish bir xil narsalar ham yonadi. Ava. Buna nonimizdan bir yapgan vaqtda 7 non sig'adi mana ichine. 7 non sig'adi. Bir akartirgan vaqtda 14 non chiqaradi. 14 bosadi ekan. Somsadan shu 120 130 somsa sig'adi. Bunga. Ava. Ishi ko'rib turgan набор lari bilan boradi. Tushundim. Endi kerak bo'lsa, Yana bular katta Bu yo'naydi. tarafda 80liklar bor yana. Bunda Hozir? 480lik tandir bo'ladi. Bular bahosi necha so'm? Bularning bahasi 80likning bahasi 2 million so'm. 2 million so'm. Ava. 70lik aytmabmiz. 70likini buni o'tgan safargi videolarimizda 2 million qo'ydik, buni 1 million 900 ming so'm. Ha, Endi bu ananda o'zlarimizni sezon ham boshlandi. He. Xudo xohlasa obunachilarimizga bitta arzonlatib, yag'daylashtirib ko'proq yuborasiz. Ko'proq sal arzonroq arzonroq qo'yamiz. qo'yasiz. Sal arzonroq qo'yib. Tushunarli. Buni 2 million dedingiz. Ava, bular 2 milliondan. Bunga necha cho'rak sig'adi? Buna cho'rakdan bir urgan vaqti 8 cho'rak sig'adi. Bir akartirgan vaqti 16 18 non chiqaradi. Tushunarli. Somsadan bir 150 ni olarib. Ava, somsadan 150 dan oladi. Bemalol oladi. Endi bu ezari plus qo'shib beriladi o'zini. Bu vajlar qo'shib beriladi. O'tgan safargi videolarimizda ish ko'zalar bor edi. Xudo xohlasa tikach ham qo'shdik buna. Ya, tikach ham bor. Ava. Borgandan hammani qarib qo'ysalar, o'zlarimiz tikachni uramiz, uramizdan sho'r patinni yopib, Ko'rsatib berib ketasiz. Ko'rsatib berib, patinni ham yeb qaytamiz. Hisob. Buni endi hozir bu nechalik dedingiz buni? 80lik. Bundan ham kattasi bormi? Bunda 90likimiz bor. 90lik tandir bo'ladi. 90likmi bu? Bir akartirgan vaqti 20 nondan yopib qolinadi. 20 don. Ava. Bir oqartirganda Bir 10dan oqartirganda. 10dan 2 попытка 10dan 10dan ketadi. 2 попытка ketadi. Tushunarli. Bular ham shu ishni набор lari bilan boradi. O'tgan safar bular aqrandan ham kattasi bo'lmadi deyman. Ava, bundan ham kattasi bor edi, ular заказ i ishlamadi. Заказ i Заказ i ishlamadi. ishlangandan keyin ular ham chiqarib oldi. Men Xazarsi bir demak yoz ketdi degani shu. Ava. Shundan shu. Tushunarli. Ana planlashtirib ko'rasizlar, xudo xohlasa, Mardan ham o'zi uylari, manzillarini aytib o'tsangiz, Yangiariqda. Yangiariq, Kattabog' qishlog'i, Kattabog' mahallasi bo'ladi. Kattabog' qishlog'i, Kattabog' mahallasi. Ava. Kecha bo'lsa Telegramdan shunday lokatsiya tashlab berasiz. Ava, telefon uradilar. To'g'ri kelaveradi. Agar uyda borib ko'raman desalar, yana uy bularimiz ko'p, kelib ko'raveradilar. Telefon uradilar, lokatsiya tashlab ber desalar, lokatsiya tashlaymiz, bo'lmasa o'zlarimiz kutib olamiz yo'l ochib. Siz endi hozir bu tandirlardan ham borasiz-da, xudo xohlasa, заказ Ava, bersalar. Kulol tandirlarimiz ham bor, bu tarafda o'zi ishlanish jarayonlarimiz bor. Ha, bu yoqda. Ava. Ha. Endi Bizlarimiz kulol tandirlar, yana bu tarafda ishlanish jarayonlarimiz. Tushunarli. Bunga ham garantiya berasizlar. Buni ham garantiya, ava. Bu tandirlar ham 1 yil garantiyasi bo'ladi. Ichine kesak 1 yil ichida kesak yopishadigan bo'lsa, бесплатный almashlab beriladi. Tandirimiz 100% javob. Tushunarli. Ana ma'lumotlar, dastlabkilarni ham tushundingizlar, pullarni ham tushundingizlar. Qo'ldan kelgancha yana tushunmagan bir ma'lumot bo'lsa, ekranda telefon nomeri qo'yamiz. Ishingiz rivojini bersin. Hamisha bemalol shu mashinalar to'xtamasin, shu dastlabki aytib ketaverasizlar, xudo xohlasa. Hay, yana bir narsa edi. Ha. Biz hozir yana tikach qo'shdi. Mana shu sizni obunachilaringiz ko'rib, kommentariyaga girib turib, kommentariyada bir yozib qoldirsalar, yana nav qo'shishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, masalan, na yapganda nav qo'shib beradilar, yana shularni yozib qoldirsalar, biz shunga qarab harakat etamiz. Eni. Xudo xohlasa. Yana yangilik qo'yaveramiz. Tushunarli. Eng muhimi, telefon qilasizlar, sizlarni xohishingizga qarab harakat qilib beraveradilar, to'g'rimi? Esa siz ham omad, qo'ldan kelgancha xalqqa birgalikda xizmat etamiz, nasib etsa. Xudo xohlasa.